Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sog'-omon yursizlarmi? Bugun xudo xohlasa Qirg'izobodda do'konimizni обзор etib o'tajakmiz. 90% mahsulotlarga 50% скидка qo'yganmiz. Ya'ni maishiy texnikalari, telefonlari, yo bo'lmasa mebellari. Endi undan tashqari shu videoni ko'rib, oxirigacha ko'rganingiz uchun, layk bosganingiz uchun 10 dana zo'ridan sovg'a qo'yib berajakmiz. Ya'ni kommentariy sovg'a uchun 10 dana подарок qo'yib beramiz. Endi xudo xohlasa do'konimizdan ham ko'rib turganingizdek ish faoliyatimiz davom etib turibdi. Mijozlarimiz skuterlarni ko'rib turibdilar yana. Og'a, nechta ekan skuterlar, narx navolari, haydab ko'rdingiz, haydashlari, yurishlari nechta ekan? Tavsiya etasizmi? Zo'r, gap yo'q. Hozir xudo xohlasa skuterni Ajoyib. tanladingiz zo'ridan. Olti akkumulyatorlarni tanladingiz, a? Kelasizlar. Nima magazin edi? Lochin Texno. Lachon Texnoga kelasizlar. Savdo etasizlar, zo'r bejlari, ishonchli. Tavsiya Doimiy etamiz. Hamma olib keladi, olib Hammasi. yuribsiz mijozsiz, a? Hamma Xudo xohlasa. Shudan vej olib yuribmiz. Sog' bo'ling og'a, yaxshi kunlar yashading. Skuter oladi. Do'konimizdan ish faoliyatimiz davom etib turibdi. Mijozlarimiz bilan bir qator fikrini so'rab o'tamiz. Og'a, nechik bo'ldi narx navolardan nima olib turibsiz? Законник yine televizor aldık, kondisioner aldık. Bunlarni qo'shib berdilar. Tavsiya etasizmi boshqalarga? Hava kelinglar, alinglar. Narx navolar zo'r bo'ldimi? Assalomu alaykum yenga, omon yuribmisiz? Nechik bo'ldi yenga, narx navolardan ko'nglingiz yo'qmi? Aytdim zo'r. Telefon olib turibsiz, a? Bitmedi hava. Kelaveringlar, alinglar yine. Tavsiya etasizmi boshqalar ham? Hava. Mana xudo xohlasa yengamlar ham telefonlarni taxlab zo'ratib beryapmiz. Yengamlar ham video ochishni xohlamadi telefonlarni. Do'konimizdan xudo xohlasa ko'rib turganingizdek mahsulotlarimizda katta скидка bo'lib turibdi. Ya'ni gaz plitadan boshlagan bo'lsa, gaz plitamizdan narx navolari 1 million 500 ming so'mdan boshlanadi. Sifat качество lari ham eng zo'r bo'ladi. Ideal firmasidan ko'rib turganingizdek vaqtida 2,5 million so'mgacha sotilgan gaz plitani скидка da 1 million 500 ming so'm qo'yib qo'yibmiz. 3 yil garantiyasi bor. Доставка si, установка si, Spark uchun ikkidan biletdan tashlab beramiz tushunadigan bo'lsangiz ham. Undan tashqari barcha brendlar sanab bo'ladi. Ferri, Royson, Avangard, Ideal, Energy modellarini istagan brend tanlab bo'ladi. Gaz plitalarimizdan xudo xohlasa eng so'nggi baholarni qo'yibmiz. Hechida bo'lmagan скидка chegirma narxlarimiz davom etib turibdi. Endi xolodilniklarga o'tadigan bo'lsak, xolodilniklarimizdan Zifler, Beston, Lumax, Seventage bu yon tarafdan ko'rib turganingizdek Pazis российский xolodilniklar. Istagan bir variantlarni topsanglar bo'ladi. Endi narx tomonimizga keladigan bo'lsak, 4 eshikli Beston xolodilniki vaqtida 12 million so'mgacha sotilgan скидка chegirmada 9500 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. Endi bu yon tarafda Beston 483 xolodilniki 7 million so'm, 7,5 million so'mgacha sotilgan vaqtida hozirgi kunda скидка chegirmada 3 million 600 ming so'mga aytib beramiz shu xolodilnikni. Bu yon tarafda Pazis xolodilniki 5 million 400 ming so'm, 5 million 200 ming so'm sotilgan vaqtida sifat качество lari ham eng zo'r ishlaridan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek sifatdan umuman gap bo'lishi mumkin emas, eng zo'ri bo'ladi. Bahosini 2 million 500 ming so'mga kelib xarid etib kelsanglar bo'ladi shu xolodilnikdan. Sifat качество sidan gap bo'lishi mumkin emas. Bundan tashqari Pazis xolodilniklar bu yoqda Premier brendi, Premier brendidan xolodilnik 400 degan model 5 million 990 ming so'm sotilgan vaqtida hozirgi kunda chegirmada 5 million 200 ming so'mga xarid etib kelsanglar bo'ladi. Narx tomonimiz hammasini yozilib turibdi. Xohlasanglar naqd pul, xohlasanglar muddatli to'lov chiqarib beramiz. Muddatli to'lov necha so'mdan tushishlaricha, oylik to'lovlaricha yozib qo'yibmiz, hurmatli obunachilarimiz, sizlar uchun qulaylik bo'lishi uchun. Pazis xolodilniki 149 modeli 5 million 200 ming so'm, 5,5 million so'mgacha sotilgan vaqtida chegirmada 4 million 500 ming so'm. Shu katta xolodilnik no frost bo'ladi. Ishlaridan ham ko'rib turganingizdek 2 metr 5 santimetrlik bo'ladi. Sifati ham eng zo'ri. Ko'rib turganingizdek 4 tana, 3 tana tortmali bo'ladi. Sifat качество sidan gap bo'lishi mumkin emas. Endi misol uchun hammasini tanishtirib o'taman desak, hozir ko'p vaqt ketib qoladi. Shuning uchun bir chetdan hozir tanishtirishga vaqt bo'lmaydi. Bu yon tarafda Seventage modeli 5 million 600 ming so'm sotilgan 4 million 400 ga tushgan скидка da. Endi kichikroqlari kerak, man arzonroq byudjetliroq kerak deganlar uchun bu yon tarafda kichkina variantlarni topsanglar bo'ladi. 100 ta variantlar modeli bor, 2 million so'm, 1 million 500 ming so'm aytib beramiz buni скидка da. Bu yon tarafda Beston modeli. Ko'rib turganingizdek sifat качество si zo'r, 3 yil garantiyasi bor. 2 million 300 ming so'mdan 1 million 800 ming so'mga tushgan. Oylik to'lovi 700 ming so'mdan 3 oyga bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek sifat качество sidan gap bo'lishi mumkin emas. Доставка si, установка si, Spark uchun biletlar ham yozib beriladi. Hurmatli obunachilarimiz, endi konditsionerlarga keladigan bo'lsak, konditsionerlarni ham ko'rib turganingizdek katta assortimentda topsanglar bo'ladi. Artel, Shivaki, Seventage, Zifler, TCL, Immer, Rules, Samsung bu yon tarafda Haier, Avalon, AUX modellari, AUX modellari, xullas, xohlagan brend topsanglar bo'ladi. 12 lik, 18 lik, 24 lik variantlarni topsanglar bo'ladi do'konimizdan. Narx navolarimizga keladigan bo'lsak, 2 million 900 ming so'm Artel varianti. 2 million 900 ga shuni olsangiz ham доставка si, установка si, Spark uchun biletlari, undan tashqari shu videoni ko'rib keldim deganlar uchun birdan zo'rina sovg'asini qo'shib beramiz. Shivaki 3 million 900, 3 million 990 ming so'mdan 3 millionga tushgan. Доставка si, установка si ichida. Undan tashqari Immer 4 million 900 dan 3 million 400 ga tushgan. Samsung 5 million 200 dan 4 million 500 ga tushgan. Ausma 3 million 900 dan 3 million 350 ga tushgan. Xullas, hammasi скидка chegirma narxlarda turibdi. Bu yon tarafda Avalon ham bor, 6 million so'mga tushgan 7 milliondan. Xullas, kelasizlar, Xohlasanglar bir pasportni berasizlar, 3 oydan 24 oygacha muddati to'lov xarajat kelsanglar bo'ladi. Hammasi 100% garantiya, sifatlarini, качество sini gap bo'lishi mumkin emas. Endi, hurmatli obunachilar, televizorlarga keladigan bo'lsak, televizorlarimizdan 32likdan 75likgacha bo'lgan xohlagan brend topsanglar bo'ladi. 32liklar narx navolari 950 ming so'mdan boshlanadi. Ko'rib turganingizdek, качество lar ham, assortiment ham katta assortimentda topsanglar bo'ladi. Brando, Avax, Lider, Royson klientlarimiz kelib, скидка dan foydalanib, xarid etib ketib turibdilar, xudo xohlasa. Bu yon tarafda 43lik televizorlarimiz ham 1 million 500 ming so'mdan boshlanadi. Ko'rib turganingizdek, 1 million 500 lik narsamiz ham доставка si, установка si, сварка bileti, undan tashqari shu videoni ko'rib keldim deganlar uchun zo'ridan birdan sovg'alar qo'shib beriladi, hurmatli obunachilar, sizlar uchun. Bu yon tarafda Toshiba, Lumax, Litovo, Gold Star, Artel, TCL, xullas, любой brend topsanglar bo'ladi. Mytech hammasi скидка, chegirma narxlarda eng so'nggi baholar ko'p ko'pmiz. Bu yon tarafda ko'rib turganingizdek 50 televizorlari, bular ham 50% gacha скидка ga turibdi. 3 million 400 ming so'm, 5 million so'mgacha sotilgan Rosso 50 televizori 2 million 800 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. Oylik to'lovlar ham yozilib turibdi bu yoqda. Undan tashqari bu yerda Premier brendi 3 million 500 ga tushgan. Seven Tech brendi 2 million 990 ga tushgan. LG man brend kerak deganlar uchun LG degan brendni televizorlarni topsanglar bo'ladi. Endi 55liklarga keladigan bo'lsak, 55 lik televizorlarimiz ham katta assortimentda topsanglar bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Bu yon tarafda TCL var brendi 6 million 100 dan 4 million 200 ga tushgan. Shivaki 55 lik 6 million 100 dan 4 million 500 ga tushgan. S Smart 4 million 400 dan 3 million 600 ga tushgan. Mytech 4 million 100 dan 3 million 400 ga tushgan. E'tibor beringlar, bu hammasi 55 lik televizorlarning narx navolari. 43liklarni, 50liklarni narxini olib kelsanglar bo'ladi. Bu yon tarafda 65 lik televizorlar 6 million 500 dan 5 million 100 ga tushgan. Undan tashqari Lumax, Seven boshqa brendlarni topsanglar bo'ladi. Ya'ni bu yerda turmagan, turganlari hozir ikkisi turgan bilan bu yon tarafda коробка dan chiqib turgan boshqalar ham bor. 75 lik televizorlar 9 million 900 ming so'm, rus modeli 7 million 200 ga tushgan. 7 million 200 ming so'm shuni katta 75 lik televizor olsanglar bo'ladi. Доставка si, установка si, aytib bergan sovg'alar ham qo'shib beriladi, xudo xohlasa. Hammasi 100% garantiyali, качество lar ham gap bo'lishi mumkin emas, smart bo'ladi. Umuman ishlashidan ham gap bo'lishi mumkin emas. Endi bu yon tarafda polafton kirmashlar ham keladigan bo'lsa, hurmatli obunachilarimiz, bular ham скидка ga tushgan. Volta 9 kiloligi 1 million 900 dan 1 million 400 ga tushgan. Oylik to'lovlar ham yozilib turibdi. Bu yon tarafda Volto 7 kiloligi 1 million 500 ming so'mdan 1 million so'mga tushgan. Yonidan shu videoni ko'rib keldim deganlar uchun birdan сушилка si mutlaqo tekin beriladi. Undan tashqari Volto 7 kiloligi, bu yon tarafda Artel 5 kiloligi 1 million 200 ming so'mdan 700 ming so'mga tushgan, hurmatli obunachilarimiz. Mijozlarimiz kelib, скидка lardan foydalanib, savdo jarayonimiz ham davom etib turibdi, xudo xohlasa. Hammasi скидка, chegirma narxlarda turibdi. Bu yon tarafda пылесос lar ko'rib turganingizdek, пылесос lar ham katta assortimentda topsanglar bo'ladi. 450 ming so'mdan boshlanadi narx navolar. 450 ming so'mdan boshlab davom etib ketaveradi sifatdan qarab. LG, Samsung, bu yon tarafda ham ko'rib turganingizdek, Artel, Monix, Vitek, xullas istalgan brend topsanglar bo'ladi. Endi avtomat kir mashinalarga keladigan bo'lsak, avtomat kir mashinalarni ham katta assortimentda topsanglar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, 50 dan ortiq variantlarni aytib ko'pmiz do'konimizda. 6 kilo, 7 kilo, 8 kilo, 10 kilo xohlagan variant topsanglar bo'ladi. Brend kerak bo'lgan deganlar uchun LG variantlari bor. Lumax, Avangard, Vesta, Rus, xullas Avalon barcha brend topsanglar bo'ladi. Narx navolarga keladigan bo'lsak, 2 million 400 ming so'mdan boshlanadi. 2 million 400 lik olsangiz ham доставка si, установка si, сварка uchun biletlar yozib beriladi. Yana ko'rib turganingizdek, 3 million 500 ming so'mdan 2 million 400 ga tushgan. Sifat качество sina gap bo'lishi mumkin emas. Avtomat kir mashin доставка si, установка sini ishlab beramiz. Bu yon tarafda Avalon 4 million 600 dan 3 million 300 ga tushgan. Undan tashqari bu yon tarafda Midea brendi 4 million 400 ming so'mdan 3 million 300 ga tushgan. Avangard brendlari. Avangardni, hurmatli obunachilarimiz, 10 kiloligini 2 million 900 ga tushirib qo'yibmiz. 4 million so'm sotilib turgan avtomat kir mashin kelib 10 kiloligini eng kattasini 3 oy xohlasangiz muddatli to'lov, 3 oydan 24 oygacha muddatli to'lov xarid etib ketsanglar bo'ladi. Sizlar uchun xudo xohlasa videoni so'nggacha ko'rib turinglar, 10 dan zo'ridan sovg'ani qo'shib qo'yib beramiz. Hurmatli obunachilarimiz, bu yon tarafda telefonlarni ko'rib turganingizdek katta assortimentda topsanglar bo'ladi. Poco, Trend, Samsung Galaxy ham 17, 07, 57, 37 barcha model topsanglar bo'ladi. S25 Ultra, iPhone'dan 11 dan 16 Pro, 15 Pro har xil variantlar topsanglar bo'ladi. Bu yoqda Honor mijozlarimiz kelib, yana o'zini yoqqan telefonlarni savdo jarayonlarimiz davom etib turibdi. Bu yoqda Honor X8 telefon navbatdagi savdolarimizda xudo xohlasa. Hammasi скидка, chegirma narxlarda ko'p ko'pmiz. Narx navolarga keladigan bo'lsak, hammasini narx navolarni so'rasanglar aytib o'tamiz. Kommentariyada yo bo'lmasa telefon etsanglar, hammasini narx bilan tanishtirib, onlayn savdo orqali ham savdo jarayonlarimizni amalga oshiramiz, xudo xohlasa. Hammasini скидка, chegirma narxlarda olib kelsanglar bo'ladi. Hozir sizlar uchun 10 dana sovg'a qo'yib berajakmiz. Ya'ni YouTube kanalimiz kuzatuvchilari uchun 10 dana sovg'a kommentariya sovg'a qo'yib beramiz. 10 dana shu ko'rib turgan qozon набор ni utib olishingiz mumkin. Ya'ni mutlaqo tekin bo'ladi bu. Do'konga kelib o'tirishingiz shart emas. Uyda o'tirgan holatda bizlarning videomizga like bosib, kommentariya yozasiz. Undan keyin kommentariyalar orqasida shunda 10 dona qozon naborni egasina topshiramiz, xudo xohlasa. Bular ham shu ko'rib turgan yana 3 dona qozon chiqadi ichidan. Sotilish narxi 250-300 ming so'm bo'lib turgan qozon nabor mutlaqo tekin, xudo xohlasa. Shu videoni ko'rib turgan kuzatuvchilarimizga бесплатный berib beramiz. Bizning videomizni ko'rib, like bosib, xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Скидка larimiz 7 kun davom etadi. 7 kun ichida kelib, Lachin Texno xohlasalar Qirqqiz zavoddan, xohlasalar Gudursun filialidan xarid etib kelsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.